Dada, yuring, bir sizni shahar aylantirib kelaman. Bir joyda zo'r shashlik pishirar ekan. Bari o'zim sizni mehmon qilay. O'g'lim, kel, meni aylantirib kelmay qo'ya qol. Qarib kasal bo'lib, boshingga balo bo'ldim. Kel, meni deb yana ortiqcha sarf qilmay qo'ya qol. Meni deb shuncha sarf qilishingga men arzimayman, bolam. Dada, qaysi bir podshohga boshidagi toji og'irlik qilgan. Dada, boshimda sizdek tojim bor. Men ko'chada podshohlarday savlat to'kib yuribman. Ne-ne boylarni ko'rdim. Otasi tirik vaqtida xuddi bir podshohday savlat to'kib, otasi olamdan o'tgach, gavdasi gadoydek egilib qolgani. Dada, menga hech qachon og'irligingiz tushmaydi. Oyog'ingiz ishlamay qolsa, oyog'ingiz bo'laman. Qo'lingiz ishlamay qolsa, qo'lingiz bo'laman. Dada, men sizni butun bir vujudingizman. Bilmaysiz-da, dadajon, sizga shunday xizmat qilayotganim uchun Alloh ochilmas eshiklarimni ochib, qanday insonlarga yuzimni yorug' qilayotganini.